Assalomu alaykum, hurmatli aziz teletomoshabinlar, qadrli muxlislar. Demak, Hidoyat sari ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda. Sizlar bilan diyorlashib turganligimizdan bag'oyat mamnunmiz. Barchangizga mana mamlakatimizga tashrif buyurayotgan, butun dunyoga tashrif buyurayotgan Qurbon hayiti barchangizga muborak bo'lsin deb qolamiz. Muborak Qurbon hayiti sharofati bilan bugun biz davramizga Toshkent viloyat bosh imom xatibi Turmat Xayrulla domlamizni taklif qilganmiz. Ular bilan birgalikda bugun shu hayit bayramining, Qurbon hayiti bayramining fazilatlari va bugungi kunda karantin davrida mana shu bayramlarimizni qanday nishonlashligimiz kerak, shular haqida suhbatlashamiz. Domla, bugungi davramizda sizni xush ko'rdik. Hayit bayramlar muborak bo'lsin sizga. Keling, suhbatimizni avvalida shu bizni Qurbon hayitimizni fazilatlari haqida suhbatlashsak. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Avvalo assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakotuhu. Mana aytib o'tganingizdek, islom olamida eng muborak, eng muqaddas sanalgan ikki bayramning biri Qurbon hayit bayrami butun dunyo ahliga, jumladan jannat makon O'zbekistonimiz xalqiga, mo'min musulmonlarimizga muborak bo'lsin, barakotli bo'lsin. Mana shunday bir fayzli kunlarda barcha duolarimizni Alloh taolo o'zi mustajob aylasin. Ilohim, boshimizda sinov bo'lib turgan bu illatlar tez fursatda ko'tarilib, inshaalloh masjidlarimizni bag'ri to'lib, tez fursatlarda shu haqiqiy risoladagiday mana shu bayon qilingan bayramlarni o'zini fayzi, shukuhi bilan o'tkazishni Alloh taolo o'zi nasib ro'za aylasin. Endi Qurbon hayitining fazilati haqida so'z borar ekan, o'z nomi bilan Qurbon hayit bayrami. Nima uchun qurbon? Qurbon so'zini ma'nosi Allohga yaqin bo'lish degani va o'z-o'zidan ma'lumki, demak, islomda bu bayramda Alloh yo'lida jonliqlar so'yib qurbonliklar keltirib, Allohga yaqin bo'lish qasd qilinadi, niyat qilinadi. Shuning uchun ham bu bayram, demak, Qurbon hayit bayrami deb ataladi. Ana shu Allohga yaqin bo'lish ma'nosida qurbonliklar so'yilishi uchun mana shu, demak, nom bilan nomlanadi. Qurbon hayit bayrami Zulhijja oyining 10-kunida nishonlanadi. Hozir aynan biz Zulhijja oyida turibmiz. Alloh subhanahu va taolo mana shu Zulhijja oyining dastlabki 10 kunligini Qur'oni Karimda alohida zikr qilgan. Ya'ni a'udhu billahi minash shaytonir rojim wal fajri wal layalin ashri wash-shaf'i wal watr. Sadaqallohu al-azim. Mana shu qisqa oyatlarda Fajr surasida Alloh taolo qasam bilan bayon qiladi, ya'ni val fajr tong bilan qasam. Tong bilan qasamki va uni ortidan va layalin ashr va Zulhijja oyining 10 kechasi bilan qasam. Juft va toqqa qasam deb mana shu suradagi dastlabki oyatlarni Alloh qasam ichish bilan boshlaydi. Demak, olamlarni yaratgan Alloh taolo bir voqea hodisani qasam bilan boshlashi mana shuning nihoyatda ahamiyatli ekanligidan darak beradi. Ulug' ekanligi. Ulug' ekanligidan. Mana Alloh taolo tongga qasam va Zulhijja oyining dastlabki 10 kechasiga qasam, juftga va toqqa qasam. Endi mufassirlarimiz aytadilarki, mana shu juftga va toqqa qasam deganda, juft bu Zulhijja oyining 10-chi kuni, toq esa uning 9-chi kuni. Mana shu nihoyatda fazilatli kunlar hisoblanadi. Janobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir muborak hadislarida aytadilarki, ulug' muhaddislarimiz rivoyat qilishgan, payg'ambar alayhissalom aytadilarki, mana shu Zulhijja oyining dastlabki 10 kunligi va bunda qilinadigan amallar Allohning nazdida eng ulug' amallarki, bularga o'xshash amal yo'q. Qadim-qadimdan shu hadislardan kelib chiqib, mana shu Zulhijja oyining 1-10 kunligida ma'lum bir kunlarni nafil ro'za tutish bilan o'tkazishgan. Mana shu avvalgi qazolar bo'lishi mumkin yoki bevosita shu Zulhijja oyi kelib qopti, Alloh taolo bizni Qurbon hayit oyiga yetkazibdi degan bir shukronalik hissi bilan nafil ro'zalar tutishgan. Hatto shu ro'za tutish to'g'risida gap ketganda, mana endi xalqimiz ommatan Arafa kunida ko'pchilik ro'za tutadi har yili. Chunki payg'ambar alayhissalomning hadis shariflarida Arafa kuni, Qurbon hayitdan bir kun oldin tutilgan ro'za
2 yillik rozaga teng bo'ladi deganlar. Mana shu yildan oldingi va shu yildan keyingi 2 yillik rozaning savobini beradi deganlar. Shuning uchun xalqimiz qadim-qadimdan mana shu Arafa kuni rozasini tutishga nihoyatda haris, shunga mushtoq va astoydil harakat qiladilar. Va ikkinchisi bu 10 kunlikda imkon darajasida mana nafl namozlarini ko'paytirish, ilgariga qolib ketgan ba'zi bir qarz qazo namozlarimizni ko'paytirish va shukronalik hissi bilan, demak, niyat bilan mana shu nafl namozlar o'qishga ko'proq harakat qilinadi. Bu 10 kunlikda imkon darajasida silai rahim, qo'ldan kelguncha ba'zi insonlarni xayr ihson bilan yoki odamlarni yukini yengillatish, og'irini yengil, uzog'ini yaqin qilish kabi bemorlar holidan xabar olish bilan mana shunga o'xshagan bir xayrli amallar bilan o'tkaziladi. Bu boshqa paytdagi xuddi shu amallarga nisbatan ajru savobi ko'proq beriladi. Yana bir islomda joriy qilingan bir vojib bor dinimizda, Hanafilik mazhabida Arafa kuni, demak, payshanba kunidan boshlab inshaalloh bomdod namozidan boshlab takbiri tashriq aytiladi. Takbiri tashriq degani, demak, bu Qurbon hayiti munosabati bilan ana shu Arafa kunining bomdoddan 23 ta namozda har farz ortidan Allohu akbar, Allohu akbar, la ilaha illalloh, Allohu akbar, Allohu akbar va lillahil hamd. Mana shu takbirni har farz ortidan aytamiz. Bu 23 namozda, demak, 4-chi hayitning asrigacha bo'ladi. Bu ham shu Qurbon hayit bayramining bezagi. Ana endi asosiy amal mana shu Qurbon hayit kuni, demak, Zulhijja oyining 10-chi kunida Qurbon hayit namozi. Bu endi, demak, islomda juda katta bayram. Mana shu qurbonliklar keltiriladigan kun ertalabda mana odatiy doimiy holatda bo'lganimizda shu ertalab quyosh chiqqandan keyin 15 daqiqadan keyin hayit namozi o'qiladi, katta-katta jamoat bo'lib. Ana shu hayit namoz ado etilgandan keyin, demak, qurbonliklar qodir bo'lgan kishilar qurbonlik so'yib o'sha kunning eng asosiy amalini, demak, ado etadilar. Domla, endi mana shu o'rinda bir aniqlik kiritib ketsak muxlislarimizga, mana bu yil albatta o'sha karantin munosabati bilan mamlakatimizda shunaqa bir sinovli kunlar munosabati bilan bu yilgi o'sha amallarimiz qay darajada va qay tartibda o'tkaziladi? Ha, endi afsuski butun dunyo xalqlari og'ir sinovni boshdan kechiryapmiz, jumladan yurtimiz ham. Mana har kungi eshitilayotgan raqamlar odamni tashvishga solmay iloji yo'q. Mana bemorlar, dardmandlarning ko'pligi yoki vafot etayotgan insonlar. Umuman bugun karantin joriy qilingan davrda yashayapmiz. Bunday holatda dinimiz Islom har qanday zamon va makonga xos bo'lgan dinimizda o'ziga xos tartib-qoidalar yuritiladi. Shuning uchun yaqin kunlarda O'zbekiston musulmonlar idorasi tomonidan bu yilgi Qurbon hayitini yurtimizda o'tkazish bo'yicha xalqimizga bayonot e'lon qilindi. Mana shu bayonotda, demak, quyidagi so'zlar o'z ifodasini topadi. Mana shu O'zbekiston musulmon idorasi, aynan ulamolar kengashi, dinimiz manbalari, Respublika maxsus komissiyasining tavsiyalari va yurtimizda kechayotgan jarayonni hisobga olib, bu yilgi gardanimizda vojib bo'lgan Qurbon hayit namozi barchamizdan soqit bo'lishi ma'lumot uchun qabul qilinsin deb boshlanadi shu bayonot. Demak, bunday paytda barcha hayit namozi o'qishi lozim bo'lgan kishilar zimmasidan Qurbon hayit namozi o'qishi soqit bo'ladi. Ya'niki o'qilmaydi jamoaviy tarzda va Qurbon hayit kuni mana shu mo'min musulmonlarimiz qalblari taskin topishi uchun shu kunni fayziga, shukuhiga biroz shukuh qo'shish maqsadida har kim o'z uyida 4 rakatlik zuho namozini o'qishga diniy idoramiz tomonidan tavsiya bo'ldi. Bu, demak, kitoblarimizda ham bor, mazhabimizda bor. Mana shu quyosh chiqqandan keyin ma'lum bir muddat o'tgach, nayza bo'yi, terak bo'yi kelgan paytda, demak, har bir inson uyida niyat bilan 4 rakat zuho namozi, ya'ni choshgoh namozi ham deyiladi. Ana shu namozni hayit kuni hammamiz alohida-alohida uylarimizda ado etamiz. Mana bu yilgi vaziyat shuni taqozo qilyapti. Bu bilan yurtdoshlarimiz, mo'min musulmonlarimiz aslo xafa bo'lmasliklari kerak, tushkunlikka tushmasliklari kerak. Zero tarixiy jarayonlarda, davrlar mobaynida bunday voqea hodisalar bo'lgan. Zero Alloh taolo bandasini turli xil imtihon sinovlar bilan sinaydi. Taqdirimizda shunday kunlar bor ekan.
Allohning irodasi. Shuning uchun mana shu kitoblarimizda ko'rsatilganidek, jamoaviy hayit namozi emas, balki uyimizda 4 rakatlik choshgoh zuho namozini niyat bilan ado etamiz va ana shundan keyin, demak, qodir bo'lgan kishilar ana shu bayramning o'z nomidan kelib chiqib, o'sha shariatda joriy etilgan qurbonlik ibodatini amalga oshiradilar. Demak, endi bevosita qurbon hayit bayrami qurbonliklar so'yiladigan kunlar ekanligi bilan ham mashhur. Mana islomda qodir bo'lgan, ya'ni o'sha ma'lum bir mulkka, nisobga ega bo'lgan, hur, balog'atga yetgan, aql bir inson, demak, bir jonliqni Alloh yo'lida qurbonlik keltirishi vojib bo'ladi. Endi bu bevosita mana dinimizda qurbonlikka keltiriluvchi mollar tuya, qora mol, qo'y echkidan iborat. O'zini tartib qoidasi bor, yoshi bor, holati bor. Ana shundan kelib chiqib qodir bo'lgan insonlar ana shu qurbonliklarni so'yadilar shu 3 kun hayit ichida va oilaviy va qo'ni-qo'shni atrof yonidagi, demak, qavm-qarindoshlar bilan birga baham ko'rsalar inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi. Karantin sharoitlari bilan nishonlanayotgani uchun bu bayramda odamlarni jamoa-jamoa bo'lib to'planmasligiga ahamiyat berishimiz kerak. Ijtimoiy masofa yoki o'sha o'zbekchiligimizda milliy urf-odatlarimiz deb ayrim qadriyatlarni qilamiz deb o'zini va o'zgani jonini xatarga qo'ymaslik kerak. Aslida risoladagidek holat bo'lganda bu bayramni fayzi shukuhi nechog'lik buyuk, lekin holat bunday. Banda taqdirga tan berib, demak, ishboshilarimizni ko'rsatmalariga qat'iy rioya qilishimiz kerak. Yana bir narsani men kesib kelganda yurtdoshlarimizga alohida aytib o'tmoqchi edim. Norasida go'daklar, xonadonlarda o'sayotgan, voyaga yetayotgan farzandlarimiz ba'zi bir xonadonlarda shu hayit kunini motam kuniday tushunib qolishgan. Sababi hayit o'zi bayram. Lekin odamlar nima uchundir o'sha hayit kuni boshqa paytda hali do'ppi kiymaydiganlar ham do'ppi kiyib qabristonga yugurishlari, ta'ziyaxonalarga, potaha izlab guruh-guruh bo'lib yugurib yurishlarini ko'rib o'sayotgan ayrim farzandlar bu hayit kuni motam kunimikin deyishgacha borib qoluvdi. Lekin mana 30 yildan buyon oshkora aytilyapti, hayit bu bayram. Bugungi karantin qoidalariga qat'iy rioya qilib qurbon hayit namozini, hayit kunini o'tkazishimiz bu yana yil qurbon hayitini xudo xolasa katta jamoa bo'lib masjidlarda har doimgi milliy diniy qadriyatlarimiz bilan baralla nishonlashimizga mana shu zamin bo'ladi, omil bo'ladi, sabab bo'ladi, bois bo'ladi. Shuning uchun bu yil bu qoidalarga qat'iy rioya qilishimiz inshaalloh tez fursatlarda bu balolarni ko'tarilib yana yil qurbon hayit bayramini juda katta nishonlashimizga bir omil bo'ladi desak to'g'ri bo'ladi. Rahmat. Domla, endi mana o'sha qurbon hayitida albatta o'sha qurbonliklar so'yilishi juda ham bir katta savob, katta bir ulug' ishlardan biri deyildi. Endi mana shu qurbonliklarni so'yilishi haqida ko'p manbalarimizda, ijtimoiy tarmoqlarimizda xlislarimiz, teletomoshabinlarimiz yaxshi bilishadi, lekin keling yana bir bor eslatib o'taylik. Yaxshi, dinimizda demak qurbonlikka tanlangan, saralangan chorva hayvonlari yuqorida aytib o'tdik, tuya, qoramol, qo'y, echki. Mana shu hayvonlardan qurbonlik qilinadi. Endi buni o'zini tartibi bor, qoidasi bor, yoshi bor, musinna deyiladi. Musinna degani agar imkoniyati bor insonlar. Mana endi Saudiya Arabistonida aytaylik, hijratning 2-chi yilda qurbonlik joriy bo'lgan payg'ambarimiz alayhissalom davrlarida Saudiya Arabistoni o'sha atrofdagi davlatlarda demak tuyachilik ko'p bo'lgani uchun boshlanishi tuya. Agar kimda kim qodir bo'lib tuyani qurbonlik qilaman deydigan bo'lsa, 5 yoshga to'lgan bo'lishi kerak. 5 yoshli tuya demak kamolga yetib so'yishga yaraladigan holatga keladi. Va bu demak avvali mana shu qodir bo'lganlar tuya, ikkinchisi qora mol. Demak qora molda 2 yoshdan oshgan bo'lishi kerak sharti. Qoramol bilan tuyani katta bo'lganligi va narxi navosi nuqtai nazardan, odamlarimizni qudrati nuqtai nazardan bir kishidan 7 kishigacha sheriklikda qurbonlik qilishlari mumkin.
Masalan, bahosini ortada kelishib, 5 kishidir, 7 kishidir, 3 kishidir, qudrati kelguncha shuni to'plab, sheriklikda qurbonlik qilinadi va go'shtlari barobar taqsim qiladi. Har bir ulush sohibi ixtiyori o'zida. O'ziga olgan ulushni kimga qancha bersa, kimga qancha tarqatsa, oilasiga va hokazo o'zi vaziyatdan kelib chiqadi. Ana undan keyingisi qo'y echki bo'ladigan bo'lsa, 1 yoshdan oshgan bo'lish kerak. Illo ulamolarimiz hadis sharifdan kelib chiqib, agar qo'y 6 oylikdan oshgan bo'lsa-yu, jussasi 1 yoshni beradigan bo'lsa, ya'ni bolalik to'lalik bo'ladigan bo'lsa, ana shuni ham qurbonlik qilsa bo'ladi deganlar. Allohga yaqin bo'lish uchun so'yiladigan qurbonlik moli har qanday nuqsonlardan xoli bo'lish kerak. Ya'ni juda ozg'in emas. Birinchidan, ikkinchidan ko'zi ko'r yoki g'ilay bo'lmasligi kerak. Shoxi urib sindirilmagan, dumi yoki qulog'i mutlaq kesib olib tashlanmagan. Masalan uchun mana qo'y echki bo'lsa, quloqini bir 3dan biridan ozroq, biz o'zbekchilikda quloqqa belgi qo'yiladi, en qo'yiladi. Mana shu 3dan biridan ozrog'ida bo'lish kerak. Quloqini tikkasiga yorib kesib tashlagan bo'lsa, sharqo deyiladi, xarqo deyiladi. Yoki bo'lmasa aytaylik, taktigi bilan kesib tashlangan bo'lsa, nuqsonli bo'lib qoladi-da. Alloh yo'lida benuqson molni qurbonlik qilinadi. Shuning uchun mana shu sog'liq nuqtai nazaridan cho'loq bo'lmagan, juda ozg'in bo'lmagan, mana shu biror bir kasallikka yo'liqmagan, mana shunaqa chorva molini, demak, izlab ataylar, demak, ixlos bilan topiladi, shu saraladi. Chunki bu Alloh uchun qilinadigan moliyaviy ibodat hisoblanadi. Ana endi vaqti hayit namozini vaqtidan keyin, demak, buyurgi holatda o'sha qurbon hayit namozi jamoaviy o'qilmagani uchun shaharlarimiz ham sahro va qishloq hukmida bo'ladi. Hayit kuni tong soz bergandan keyin bomdod namozi o'qilib, quyosh chiqqandan keyin, demak, qurbonliklar so'rsa, so'ysa bo'laveradigan payt. Zulhijja oyining 10-chi kuni, hayitni 1-chi kuni, 2-chi kuni, 3-chi kuni asr namozigacha. Hozir soat 5lar bo'ladi, kechki payt 17:00. 3-chi hayit kunini soat 5lariga qadar ana shu qurbonlikni so'yish mumkin. Yon qo'shnilarga, atrof jonibga tarqatib berish bilan bir qismini o'sha aytaylik, oilaviy ro'zg'orga ishlatib turish uchun bir necha kun yeb tursa ham bo'ladi. Endi oddiy holatlarda bo'lganda bir qismini pishirib, yor do'st birodarlarga bir ziyofat tarzida berish ham mumkin edi, lekin bu yil qoida biroz o'zgacha bo'lgani uchun, demak, o'sha oilaviy baham ko'rilib, yon tomondagi qo'shnilarga o'sha uyma-uy yurib, karantin qoidalarini buzmasdan, jamoaviy to'planmasdan yoki umuman tartib qoidani buzmaslikni ehtiyotini qilishimiz kerak. Mana shu holatda baqadir imkon qurbonliklarni ado etamiz. Endi shu o'rinda yurtdoshlarimizga eslatmoq bo'lishimiz kerakki, qurbonlikni kishi nomidan bir vakilga tayinlab, masalan bir qassobga shu meni nomimdan falon so'mlik bir qo'y olib qurbonlik qilib tarqatib qo'ying deb tayinlash bilan vakillar orqali ham amalga oshirsa bo'ladi. Bugun yurtimizda bunday markazlarni ham tashkil etish harakatlari bo'lyapti. Alhamdulillah, shuni baqadir imkon hamma o'zini vaziyatdan kelib chiqib shunday ado etiladi. Yana qurbonlikni boshqa sadaqa, boshqa nazru niyozli ehson xayriyatlardan farqi shundaki, qurbonlik go'shtini hamma iste'mol qilaveradi. Iqtisoddan qat'iy nazar, boy va kambag'al kim bo'lsa ham shu qurbon hayitiga yetkazganiga shukr deb, demak, buni nasibani nasibalanishi mumkin bo'ladi. Va terisini ham albatta sadaqa qilib yuboriladi. Endi hozir terini ishlov berib, uni foydalanadigan odamlar kam, shuning uchun maxsus teri bilan shug'ullanuvchi insonlarga uni sotib, pullab, pulini ham sadaqa qilib yuborsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Rahmat. Domla, endi shu o'rinda yana bir savol tug'iladi. Mana shu bir katta oila deylik, o'sha oila vakillari, oila boshi qurbonlik qilib farzandlarga tarqatsa bo'ladimi? Mana shu bitta xonadonda oilada istiqomat qilayotganlar ko'pincha savol bo'ladi. Mana otam, onam hayot, o'zim, akam, ukam birga yashaymiz deydi. Shu qurbonlik qilsak qanaqa bo'ladi? Bitta so'ylami, hamma nomidan alohida so'ylami degan holatlar bo'ladi ko'pincha. Albatta. Endi agar hammasini tijoratli kasb-kori alohida-alohida bo'lsa va qudrati yetsa, hammalari alohida-alohida so'ygani afzal bo'ladi. Lekin bir uyda istiqomat qilib, qozoni bir qaynaydi, xarajati iqtisodi bir bo'lgan oila bitta jon
qurbonlik olib, ota nomidan, shu oilamiz nomidan deb qurbonlik qilib so'ysa ham durust bo'ladi va uni albatta avval xish, soni darvish deganlaridek o'sha qurbonlikni so'ygan ota farzandlariga, o'g'il qiz nabiralariga taqsimot qilib bersa bo'ladi. Demak aziz teletomoshabinlar, barchangizga yana bir bor bugungi muborak qurbon hayiti qutlug' bo'lsin. Xonadoningizdan tinchlik, totuvlik, osoyishtalik arimasin. Kelgusi qurbon hayitlarida o'sha domla aytganlaridek to'la to'kis amallar bilan o'sha bizni qalbimizga sig'adigan o'sha masjidlarimizda chiroyli toat ibodatlar qilib hammamiz jam bo'lib uchrashishlikni Allohning o'zi nasib etsin. Kelgusi dasturlarimizda uchrashguncha sog' salomat bo'ling. Сказание о пророке Ибрахиме. Краткое сказание о том, как Ибрахим, алейхиссалям, хотел принести в жертву своего сына Исмаила. Хотя рассказ о принесении в жертву Ибрахим Халилом, алейхиссалям, своего сына Исмаила, алейхиссалям, общеизвестен, здесь мы приведем его для снискания благодати и для того, чтобы прочитали незнающие. Послушайте, правоверные. После того, как Ибрахим, алейхиссалям, оставил владение Намруза и переселился в Шам, он тайно обязал себя принести в жертву ради Аллаха сына, если он у него родится. Но Ибрахим, алейхиссалям, запамятовал свой обет и жил спокойно, пока не забывающий ничего Аллах не напомнил ему и повелел во сне, чтобы пророк, алейхиссалям, принес сына в жертву. Этот сон он видел 7 ночей подряд и убедился, что этот вещий сон от Всевышнего Аллаха. Вспомнив о своем обете, он решил исполнить его. Тогда пророк сказал сыну, чтобы тот взял веревку и нож и отправился с ним в сторону Мины. Исмаил, алейхиссалям, взял все это и пошел вслед за отцом, словно ягненок. В пути он спросил отца: «А зачем нам веревка и нож?» Ибрахим, алейхиссалям, сказал, что принесет в жертву барана. Иблис, увидев твердое намерение Ибрахима, алейхиссалям, выполнить амр, повеление Аллаха, позавидовал ему. Он явился к матери Исмаила, алейхиссалям, в облике человека и спросил ее, куда отправились Ибрахим, алейхиссалям, с сыном. Она ответила, что они пошли за дровами. Иблис сказал ей, что Ибрахим, алейхиссалям, собирается зарезать Исмаила, алейхиссалям, но она этому не поверила. Тогда Иблис сказал: «Ибрахим говорил, что у него есть на это амр Аллаха». Жена Ибрахима, алейхиссалям, сказала: «Если таков приказ, то мне этого предостаточно». Проклятому Иблису козни не помогли. Не достигнув цели, охваченный печалью, он отправился к Исмаилу, алейхиссалям, и спросил: «Куда вы идете?» Исмаил, алейхиссалям, твердо ответил Иблису, что они идут резать курбан, то есть жертву. Но проклятый Иблис спросил: «А знаешь ли ты, кого принесут в жертву?» Ответив «нет», Исмаил, алейхиссалям, засмеялся. Иблис открыл ему намерение отца и сказал: «На горе будут резать тебя». Исмаил, алейхиссалям, поинтересовался: «А почему отец решил принести меня в жертву?» Тот ответил: «Ибрахим говорит, что на это есть повеление Аллаха». Исмаил, алейхиссалям, сказал: «Если таково повеление, я согласен быть жертвой ради Аллаха». Увидев его покорность Всевышнему, Иблис потерял надежду и оставил его.
Тогда шайтан решил испытать еще и Ибрахима, алейхиссалям, и спросил его: «Куда идешь?» Тот проклял и прогнал его, но шайтан снова побежал за ним. Когда Ибрахим, алейхиссалям, доходил до Джамрат аль-Акба, Джамрат аль-Вуста, Джамрат аль-Сугра, шайтан всякий раз преграждал путь Ибрахиму, алейхиссалям, и каждый раз он бросал в проклятого по 7 камней. Благодаря Аллаху, шайтан не смог сбить Ибрахима, алейхиссалям, и его близких с правильного пути. Зависть врага не принесла результатов. Его хитрость и коварство обернулись против него же. Затем Ибрахим, алейхиссалям, поделился с сыном и рассказал об указании Всевышнего: «Мы здесь, чтобы принести тебя в жертву, подчиняясь воле Аллаха». Выразив свою покорность и согласие стать жертвой, Исмаил, алейхиссалям, забихуллах, ответил: «Отец, выполни повеление Всевышнего. Иншааллах, в этом ты найдешь свое смирение и терпение». Ибрахим, алейхиссалям, связал сыну руки и ноги и уложил его на правый бок. Ангелы на небесах наблюдали за покорными Всевышнему отцом и сыном. «Отец, лучше развяжи меня, некрасиво привязывать меня как овцу», сказал Исмаил, алейхиссалям. Ибрахим, алейхиссалям, убрал веревку, освободил руки и ноги сыну, после чего тот остался лежать, словно отдыхающий жених. На прощание он попросил передать салам. Попрощавшись с сыном, Ибрахим, алейхиссалям, взял нож и провел им по шее Исмаила, алейхиссалям. Но нож даже не оставил следа. Исмаил, забихуллах, сказал отцу: «Может, тебе трудно видеть мое лицо? Режь без жалости». И лег смиренно лицом вниз. Но как бы Ибрахим, алейхиссалям, не старался, нож отказался резать и нисколько не повредил телу Исмаила, алейхиссалям. Оказавшись в безвыходном положении, рассерженный отец вышвырнул нож. И тот, нож, сказал ему: «Могущественный Аллах запретил мне резать, а Халилуллах, алейхиссалам, настаивает, чтобы я резал. Поскольку из двух требований достойной исполнения является воля Всевышнего, я следую ей. Как же я могу резать шею Исмаила, когда на его лбу сияет яркий нур Мухаммада? Мне не под силу делать то, что ты желаешь, без повеления Всевышнего». Увидев это, все живое, земные и небесные ангелы, звери, птицы, насекомые, даже обитатели морей и океанов, все стали просить Аллаха пожалеть отца и сына. Тогда Всевышний ниспослал Ибрахим Халилу, алейхиссалям, вахью: «Ты сделал то, что явилось во сне». В тот же час Джабраил, алейхиссалям, привел из рая барана величиной с верблюда. Когда вместо Исмаила, алейхиссалям, было велено зарезать этого барана, все от радости произнесли такбир: «Аллаху Акбар! Аллах велик!» Так Исмаил, алейхиссалям, спасся и получил высшую награду. Сказано, что тот баран был жертвой Хабила, которая была принята Всевышним. И могущественный Аллах держал его в раю, чтобы подарить Ибрахим Халилу. Хотя последователи Таврата считают, что для принесения в жертву готовился Исхак, алейхиссалям, достоверно подтверждено и широко известно то, что забихуллахом являлся Исмаил,
алейхиссалям: «О Аллах! Нас, следующих религии Ибрахима, алейхиссалям, сделай людьми сунны, и не лишай нас их бараката и шафаата, и в день суда подними нас с ними. Аминь».